Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem azizler, Sahihul Bukhari 3269. hadis. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu, enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ya'kidu şeytanu ala kafiyeti râsi ahadikum idâ huve nâme thalâthe uqadin. يَضْرِبُ كُلَّ عُقْدَةٍ مَكَانَهَا عَلَيْكَ لَيْلٌ طَوِيلٌ فَارْقُدْ فَإِنْ اسْتَيْقَظَ وَذَكَرَ اللَّهَ إِنْ حَلَّتْ عُقْدَةٌ فَإِنْ تَوَضَّعَ إِنْ حَلَّتْ عُقْدَةٌ فَإِنْ صَلَّ إِنْ حَلَّتْ عُقَدُهُ كُلُّهَا فَأَصْبَحَ نَشِيطًا طَيِّبَ النَّفْسِ وَإِلَّا أَصْبَحَ خَبِيثَ النَّفْسِ كَسْلَانَهُ. Ushbu hadis Hazrat Abu Hurayra radhiyallahu anhu'dan rivayet qilinadi. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Sizlardan biringiz uxlagan holatida shayton uning boshining orqa tomoniga 3 ta tugunni tugadi. Har bir tugunni o'z joyiga mustahkamlaydigan paytda aytadiki, seni tuning uzun, uxlagin" dedi. Haligi inson uyqudan uyg'onib Alloh taoloni zikr qilsa, bitta tugun yechiladi. Taharat qilsa, ikkinchi tugun ham yechiladi. Namoz o'qiydigan bo'lsa, barcha tugunlar yechiladi. Natijada haligi inson yaxshi kayfiyatda, xushhol holatda tong ottiradi. Magaram shu inson uyqudan uyg'onib, Alloh taoloni zikr qilib, taharat qilib, namoz o'qimaydigan bo'lsa, xabisan nafsi kaslana. Ya'niki noxush holatda, dangasa holatda tong ottiradi. Shu holatda kuni o'tadi endi. Demak, sizlardan biringiz uyxulaydigan bo'lsa, shayton uning boshining orqa tomoniga 3 ta tugunni tugadi. Demak, shu inson endi g'aflatda uxlaydi. Og'irlashib ketadi. Uyqudan turgisi kelmaydi. Lekin haligi inson ko'zini ochib, Allohni zikr qilib, tahorat qilib namoz o'qiydigan bo'lsa, 3 ta tugun yechiladi. Demak, har 3 ta tugunni yechilishiga insonni uyqudan uyg'ongan kishining qiladigan 3 ta amali sabab bo'ladi. Birinchisi Alloh taoloni zikr qilish. Qanaqa bo'lsa ham zikr qilsa bo'ldi. Bu yerda ulamolar mutlaq aytishgan, lekin uyqudan uyg'ongan odam bismillah deydi. Yoki payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam doim uyqudan uyg'onganlarida qiladigan zikrni qiladi. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhin nushur. Bizlar o'lganimizdan keyin bizlarni yana qayta tiriltirgan Allohga hamd bo'lsin. Nushur qayta tirilishlik ham Allohgadir degan zikr bor. Lekin mana shu zikrlarni aytsa yanada maqsadga muvofiq bo'ladi. Aslida qanaqa bir zikr bo'lsa ham Allohni zikr qilsa, o'sha bitta tugun shayton bog'lab qo'ygan bitta tugun yechiladi. Tahorat qilganda ikkinchi tugun yechiladi, namoz o'qiganda uchinchi tugun yechilib, mu'min musulmon kunini xayrli o'tkazishligi uchun, ya'niki ko'tarinki ruhda bo'lishligi uchun mana shu hadisni foydasi juda ham katta. Mana shu aytilgan hadis go'yoki bitta hadisga zid keladiganga o'xshab qoladi, lekin aslida ziddiyat yo'q. Bir hadisda payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlarki, kim to'shagiga borib, to'shagida oyatal kursini o'qiydigan bo'lsa, shayton unga yaqinlashmaydi deganlar payg'ambar alayhi salatu vasallam. Bu hadis bilan endi bir kishi uyquda uxlaydigan bo'lsa, uning boshining orqa tomonida shayton 3 ta tugunni tugadi degan hadis bir-biriga zidku. Shayton yaqinlasholmasa qana qilib tugadi desa, ulamolar aytganlarki, bu oyatal kursini o'qimay yotganlarga xos degan javobni ham berishgan. Demak, bu hadisning o'rtasida ziddiyat yo'q. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.